Assalomu alaykum aziz kitobxonlar. Hozir men sizlarga O'zbekiston xalq yozuvchisi, otoqli shoir va Nosir Asqat Muxtor hayoti va ijodi to'g'risida qisqacha ma'lumot berib o'tmoqchimiz. U 1920-yil 23-dekabrda Farg'ona shahrida temir yo'lchi oilasida tug'ilgan. 11 yoshida otadan yetim qolgan Asqat Muxtor bolalari uyida tarbiyalangan. Maktabni tugatgach, O'rta Osiyo davlat universitetiga kirib o'qiydi. Keyinchalik Andijon pedagogika institutida o'zbek adabiyot kafedra mudiri bo'lib ishlaydi. Asqat Muxtor poytaxtga kelib, hayotida keskin burilish yasab, u tilak, tong edi, totli damlar singari ilk she'rlaridan she'riyatning maqsad va vazifasini, shoirning jamiyat oldidagi burchini aniqlab olishga intildi. Yozuvchining Daryolar tutashgan joyda, Qoraqalpoq qissasi, Buxoroning jin ko'chalari kabi qissalari va opa-singillar, tug'ilish, davr mening taqdirimda, Chinor kabi romanlarida zamonamizning muhim muammolari o'z ifodasini topgan. Asqat Muxtor lirik shoir, taniqli adib, mohir tarjimon sifatida o'zbek madaniyati taraqqiyotiga katta hissa qo'shgan Asqat Muxtor O'zbekiston xalq yozuvchisi unvoni va Hamza nomidagi respublika davlat mukofotiga sazovor bo'lgan. 1997-yil 17-aprelda Toshkent shahrida vafot etgan. We'll be right back.